Дрливай. Ебать нахуй, yana chiqib qolsin, nimaga okey? Ha, kredit olayotgandim как раз. Nima? Kredit olayotgandim deyman gapirish uchun. Men okey, gaplashamiz siz bilan. Hop, nima gap? Kiyimda Nega aniq уже. Aka, Magicda точно suhbat qilasiz? Yo'q, okey, nimaga? Gucci, Namanganlikmi? Flip, flap. Ha? Namanganlikmi? Zo'r lekin. Чёткий. Lech aka. Rotatsiya qildi mana aka. Pozitsiyasini alishtirdi. Nima kulgili? Voy jallab, нихуя себе jallab, нихуя себе jallab. Qara, o'zing. Yeching shu sumkangizni aka, uxlayotgandan toq uxlamasangiz ertaga jalab qiz oldiga borganda bor, toqdir, toqdi, shundoq yecha oladi jalab. Ебать завоз. Oh my God. Ana Toshkentda Magic bo'lsa sizlarda afsonami? Okey, to'g'ri gapirishing, afsona серьезно akalar joyi lekin. Ammo nima dedim xo'p? Magic. Ha, типа Magic серьезный odamlarniki emas hozir, типа siz aytishingiz bo'yicha, to'g'rimi? Magic nomi bo'yicha shunaqa emasda, to'g'rimi? Voy, Magic kimligini bilasizmi? Kimnikiligida emas, okey, gap boradigan odamlarga bog'liqda. Bizda unaqaligi qanaqadir shalava bola yurmaydi, to'g'risi. Jalab. Magicda yursa soldi. A bizda afsona yurmaydi, okey, нормальный bola yuradi afsonada. Valloh aka. Tushunarli. Ayting, 2 minut oldin jalab Toshkentga. 2 minut, 2 minut oldin toshkentlikdingiz-u. Nima bo'ldi? Afsonani tarafini olayotgan mard o'g'loni bir sekundda vatanini boshqa viloyatga sotordi-yu. Tilingizni ozgina aylantiray dedim siz, okey. Oo. Undan so'raganingiz yo'q, qatlingizni, to'g'rimi? O'zim aytdim, namanganlikman dedim, to'g'rimi? Ебать. Maqsad nima, maqsad? Voy jallab, ебать. Ko'taring 5 litrni, okey, kirib ketib qolmasa og'izgacha oxiriga. Nima ekan? 5 litrni ko'taring deyman, kirib ketib qolmasa. Ha, всё, всё. O'zing shevasida gapiraversa Baland. Afsonali мужик lar. Мужик, o'zing shevangda gapir. Keyin o'g'li. Katta harflarga o'tmaydi ikkalamiz. La, Hammangga borib qolay keyin. la. Storieslashmaylik aka ikkalamiz keyin. Nima bo'lar ekan? Storieslashmaylik deyman. Sizlar story ishlasasizlar, man emas, sorry. Ash qilib tashlayapsiz, tilni aylanib ketyapti. Voy, Namangancha gapirsin, Namangancha. Gapirmas ekan, Namangancha gapirmas ekan, gapirmas ekan. Katta g'arblarga o'tmasmishmi? Qanaqa gapiraman, qanaqa gapiraman? Mana уже chatda Namangan nomidan uzr deb yozishyapti. Уже. Yo'q, kim yozyapti? Уже yozishyapti uni. Сука, uzr. Keyin siz bilan chatingizni o'chiring, o'zi bilan gaplashaylik shu gaplarni. Nima ekan? Gapiraversin. O'zingiz bilan gaplashaylik deyman. Man o'zim bilan gaplashsam. Bo'ldi, серьёзно lashmang, obrazga kirib o'zizcha. Qanaqa o'zimcha? Yozib oling o'zimga, shundoq gaplashamiz. Nimani gaplashaman sen bilan? Kimsan sen? Baqirmang unchalik. Kimsan sen xo'p? Kimsan menga aytgin? Ha, siz kimsiz нахуй unda? Ебан o'tishgandan выёбываться qilyapsan. Kimsan sen xo'p? Nima xohlayapsan mendan? Наебаться qilib o'tiribsan kirgan. Наебаться? Bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Понял. Nima maqsad hozir yuzkalashib? To'g'ri gapirishyapti, to'g'rimi? Kulib gaplashyapman, to'g'rimi? Raziga bergan. O'tgan safar mana shu chatingga tushib qolganda bitta долбоёб yoningdagi so'kinib gaplashgan. O'shaning chiroyli gaplashyapman bilan. Kim ekan xo'p? Razim bu yoqqa sanmi so'kin gaplashgan? Серьезно, ko'rmaganman shuni, yondan turib baqirgan долбоёб. Ha, qani? Ебать, hayot kelib qolasan, jalab gaplasholmaysan unaqa. Voy. Voy. Namanganga borib, Namanganda o'sha namanganlik tanishlarim bilan ko'tingiz sikamasan. Xohlaysanmi mana shu narsani? Chaqir, chaqir o'shalarni. Qara, Namanganda menga qara, oy, birinchidan нормальный mikrofon olginda, Namanganda sandan ko'ra mani tanishlarim дохуя. Men senga 100% shu narsani aytyapman. Qilish kerak hozir. Qilish kerak. Voy, bo'ldi, bo'ldi. Ha? Qanaqa tema bo'yicha gaplashmoqchi? Bizni ko'chamiz keldi. Eshitilyaptimi? Gucci jalab u. O, mani kallam bitta, ikki boshli ajdaho emasman, bitta kalla bilan gaplashaman. Bizni дракон miz o jalab. Qo'toyib gapirashyapsanmi? Shunaqa bir ikkita kalla мужик пужик o jalab ебан ga o'xshab gapirib o'tiribsan. Палёный Gucci kiyib o'zingdan kuchinskiy yasab yuborib, o Magic lu jalab. Иди нахуй shu yerdan Namangangi. O, ishon kelib kuttingi sikib qo'yamiz. Futbol kiyini jala, sportiv kiyinga jala, mana shunaqa qilib kuttinga bir tiqsang nima qila olasan? Qo'toq ham qila olmaysan. Akalar, qo'yib yuboringlar deb jalab 102 ga telefon qilasan, o ahmaq jalab. SpongeBob ozingga qo'ttag'im укроп jalab, qo'toq yeb endi kulib o'tiribsanmi san, ey jalab. Aminga eshiksi sani. Дальше, Orada дальше. укроп bilan chiqib ket. Bermang. Ber. Ber, ber. Ber, menga bergin. Давай, короче. Yoshingni qara, dizayni qara, yoshingni qara. Bergin, menga bergin. Детский, понятно. O, san Bergin. qo'lingda qo'toq ham kelmaydi. Chunchagingda 5000 so'm yo'q, qo'toq yeb shunaqa gaplashyapsanmi? Lahmajun jalab. Jim bo'lasanmi? 5000 berayim, jim bo'lasan San shunda. fake mensan, bo'ldi, давай. Bergin. Kartin tasha menga, kartin tasha, 5000 tashib beraman. Jim bo'lib o'tirasan chekada. Bo'ldi, shumida gaplashganing? Oy, jala, qanaqa sizlar bilan qanaqa gapish kerak o'zi? Ay, jalab. Sandakalarni yer ko'tarib yurganiga ya vah qo'y. Sizdagilarni ko'tarib yurganiga вообще bor-u. To'g'rimi? Kam, mana qara, man 6 yildan beri Toshkentda yashayman. Xudo tepada turibdi. Ko'tman agar bir marta ham toshkentcha gapirashay deb harakat qilib nimaganman. Просто yonimdagi odamlarda o'rnashib qolganda shunaqa harakat qilyapsan endi toshkentcha gapirishga nima beradi? Senga nima beradi? Menga aytgin, nima beradi? Aka deb gapiraman, hurmat. Nima? Yo. Вот это вот dedi. Jalab bilib bolang sotib turibdi. Jalab nima kerak mana shu narsa menga aytgin. Men hech qachon onasini sizga o'rganay kimgadir пиздец ko'rinay demaganman-da. Jalab hujjat qilsa bo'ladi bori. Bo'ldi, obrazga kirib, o'zidan nimadir qilib asabiylashmang, asabiylashgan narsa emas. Ben tug'ma obrazda To'g'ri yurmanmi gapiraman. jalab? Aka deb gapiraman, to'g'rimi? Men qanaqa shevada gapiraman, qanaqa gaplashaman, hech kim xo'jayin emas men shevamga. Bilgan bo'qingni ye. Tugabdi aka, man ебальник ni almashtirib yuboringda borib, yaxshi bo'lib ketadi hammasi. Ебальник mi bu? Ебальник bu yoqda bo'ladimi? Sizlarda o'sha yoqda bo'ladi. Almashtirib yuboring, yaxshi bo'lib ketadi, aka. Mana yoqdami? Man bir kuladi, bir yig'laydi bilan. Nima bo'lgan bunga? Nima bunga? Bilan gaplashyaptimi? O'zing bilan o'zing gaplashyapsan. Urush ketyapti jalab. Ajratib yuborlaring, kelin. Ko'tarim eshitir yana. Balar. Kirib ketdi. Bilganing shu ekan, ha, bitta. Epitsentr jalab. Сука. Basharani qarang, ana. Qo'yib ol bu basharaga jalab. Sen ko'rdingsan bunaqa yibanlar. Mashinadan qochib ketyapman, nima bu? Tilni aylantirib tashlash kerak edi-yu. Juda tilchalari aylanmay qoldi-yu. Kulishdan boshqa yo'q. Yonimdagi gapirgan gapirdi, asabini yetgan. Gapirgan gapini yetgan. Bo'ldi. Jim avring qarzga kirib ketyapti, jima qolgan jim, iltimos. Qanaqa gaplashish kerak? Tilni aylantirib tash. Chat yaxshilab qarang, bashara. To'yib oling. Долбоёб bular dedi. Ебальник mana bu yoqda bo'ladi. Shu san qo'y deganda qo'lingni tushunsang kerak, как minimum. Bashara qarang, jim o'tirishini qarang. Aura tiltda jalab. Voy jalab. Jim o'tirishini qarang. Qani bobiga bola jalab. O'tirishdan ko'rishib gaplashaylik shu narsani, keling Namangan kelaman deydi. Namanganga boramiz jalab. mana shu bola. Ko'rishib gaplash. Nimani gaplashmoqchisan? Menga ayt, qara. Mana boshidan hozir понт yig'ib nima qilasiz bu yerda? Kelib Nima qil- telefon qiling, nima qil- telefonga gaplashing yo kelib gaplashing. Mana qara, ukam, mana to'xta, asabiylik, o aqlcha. Qara. Mana chatruletga boshlandi. Men streamda o'zim gaplashib o'tiribman-da, sen bilan tushib qoldik-da. O'zingni o'zing hujjat qilayotgan san, men emas, to'g'rimi? San o'tgan safar Polkala qiladi, tushundingmi? San deb gapiraman. Salla qilasan. Nima boshdan ебать fraza hujjatni. Salla qilasan. Ha, yana? Bo'l, hujjat salla qilasan. Ha? Nima yana? Hop. Nima yana? Bo'ldi, gapirma. Hujjat qilding degan gapingga men gapirolman senga. Hujjat qilding по факту. Hujjat qilganim yo'q men senga. Nima qilding unda? Nima qilding unda? Ayib. Ke, yosh bola bilan tortishgandan telefon qilib gapirishinglar, ko'rishinglar. O, ебан, senga tushuntiryapman. Ivan Zolo, ебаный долбоёб, man senga tushuntiryapman. Mana чат-руletkada turibmiz. Sen gapiryapsan, to'g'rimi? Выёбываться qilyapsan, to'g'rimi? Выёбываться ni qizda qiladi dedi. Давай, давай, давай. Давай, давай. Ovqat yeymiz, ovqatni qizlar yeydi. Давай, давай. Ебан, Ivan Zolo, сука, jalab. Ебать, Ivan Zolo yatsa ularga mana shu boladan jalab. Братан, san shunaqa o'tiribsan-da, такой, типа, o'zingdan yasab, такой аккуратный, грамотный bolalarga o'xshab, типа, такой san серьезный bolasan, bitta savol bor-da, jalab, san хотя бы Yo, to'xtab maktabda tur, mani gapim qolib ketdi-da, брат, qara mana. Tushyapmiz-da, tushunyapsanmi? O'zidan o'zi выёбываться qilyapti-da. Nima xohlaysan desam, o'tgan safar kimdir so'kuvdi deyapti. Qani o'sha bolami desam, yo'q-da, и yana Bo'lsam, bor. Понял, понял, понял. Bo'l, hop, assalomu alaykum, yaxshi. Брат, odamda qarang, savol. Odamda nechta xromosoma bo'ladi? Normal odamda. Sen bilasan, mandan so'rab o'tirma uni. Hozir San man bilasan. senga savol quloqlaring bilasan. chapay. Ну, Qulog'ing просто chapaychalarga savol ber. Просто san g'aribsan-da, даже beshinchi savollarni, anularni bilmaysan, javoblarni. Oddiy beshinchi savol. O'zingga jalab borib, Amikiski bozorida jalab 100 ming so'mga Gucci olib, jalab o'tiribsan, o'zingdan yasab olib, типа крутой, по понятиям блатной, jalab qo'ltig'ingdan, qo'lingdan hech narsa kelmaydi, по сути, по факту, jalab Toshkentga kelgan, man senga vakansiya tashlab beraman, kelsang, jalab shunda бутылка ga o'tkazib yuborishadi sani, jalab keyin ketasan Namanganingga, qayerda yashaysan san, jalab qo'tag'ing qo'lingdan kelmaydi, qo'tag'ing qilolmaysan san, по факту. Aha, aha, kulib o'tiribsan, типа nimadirga способный san, lekin qo'tag'ingdan kelmaydi hech narsa, tushunsanmi, долбоёб, o jalab, o типа блатной, jalab o'tiribsan, menga ishlaysan, siksa bo'ldi, брат, skip bor, ебан, qara, qarib, jalab, o jalab африканский сетка, jalab basharasiga kiyib yuborib, jalab o'tiribdi, jalab qara, jalab kloun, брат, галимый, jalab o 15 ta rangi kiyimlar, jalab, брат, qara, jalab o kamuflyaj, jalab bor, sur нахуй shu yerdan. Африканский сетка. Eslolmayotgandim nomini. Африканский сетка. Aka, bu FTmi? Nima bu? Aka, bu FTmi, FMmi? Или Battle Scaredmi? Lan xuy, da xuya gapiradi, man bitta gapiraman. Ikkiling ham so'nglar. Nima uchun? Rahmat, rahmat. Rahmat, rahmat. Labingizga qaysi pomada ishlatasiz, sir bo'lmasa? Men bitta gapiraman, men гандон, men африканский men. Ебать. Братишка. Ахуе. Qarang, bola siqilib qoldi u, bizda siqilib. Eng qizig'i mana bu yerda chatda Ya, yozishyapti-da. Aha. Bu ham stream qilyaptimi deyman-da, to'rtta odamga что-то. Stream qilmayapti. Boydan beri streamda o'tiribdi. Stream. Xuya stream qilayotgan, похуй, streamda o'tiribdi-da. Gapirayotgan gaplarini qara. Jalab ya vaxuy. Ivan Zolo. Ivan Zolo desak, xafa bo'lmaysizmi, aka? Birrov. Varianti. Ko'nglingizga tegmaydimi? Qarang, siqilib qoldi, xafa bo'ldi gap. Telefon. Nima ekan? Man sanga o'zimni boshqa narsa emas, man lokatsiyangni, nomeringni bergin, подписчик larimga beraman. O'sha yerda o'zingni ko'tiga sikib yuborishadi. Ha, o'zing olmaysanmi san, bola? Ha? Сука, Olmaysanmi? O'zim kelolmaymanmi? Boraman, boraman, boraman. E, kutib olaman man seni. Давай, давай. Tanishlaring ko'p edi-yu. Qanaqa tema bo'yicha orqangdan chiqarib bilmadim endi uni. О, да ну на. Да, конечно, ты долбоёб, блядь. Дохуя tanishimdan man. Дохуя, san o'ylagandan ham дохуя. Olib kel o'sha bilan, chaqirib kel. Bo'ldi, bo'ldi. Kabonni yig'ami? Kabon. Bitta savol. Bitta savol, брат, по-братски. Qo'lingdan nima keladi? Просто вот реально qo'lingdan nima keladi? Nima qila olasan o'zi? Реально bitta ish. Просто вот nima qila olasan sen? Вот ta Sharingan. Долбоёб. San nima, anu animelarni ko'p ko'rganmisan, долбан bilan. Attamalar. Anime o'zing. Ruscha gaplashganman man o'zim. Ruscha gaplashib shunaqa gapiryapti, qusgim kelyapti. Man ruscha Ruscha gaplashaymi? Чё там, Squidward jallab, nima gap? Nima gap, nima bunga? Ha? Yerga qarayapti Razim. Yerga qarayapsanmi, osmonga qarayapsanmi? Tushunmayapman, чё-то ko'zlaring jallab, o'ngga chapga yugurib yuribdi, братан, jallab. O'zingga уверен emasmisan? Ko'zingga ko'ra olmaysanmi san, a? Yaqinroq kelsang, veriligimni ko'rasan. Lokatsiya tashlab beraman hozir senga. Keyin shuni Братан, смотри, вот смотри, вот смотри, у меня есть Инстаграм, Разим Джоаска, напишешь, конкретно пишешь мне, вот это я, вот этот вот клоун, африканский сетка, лахмач, вот так говоришь, мне пишешь, смотри, я тебе номер свой даю номер, слушай внимательно, сука, право-лево не смотри, в глаза смотри. Локация, номер, конкретно пообщаемся, если хочешь. А так, ты сидишь, Gucci, Pucci, Tucci, Ducci, Bucci deb jalab o'zingdan типа серьезно yasorib kimdir so'kka, u yo bu yo, как будто пиздец решalasan de jalab, lekin qara, basharingga u jalab vahmashga o'xshaysan, harib jalab kiyayotgan shimlaringni qara, jalab u западло, братан, shunaqa odamlarni yoniga chiqish западло de. Nefer, eshityapsanmi? Man nefarmanmi? Qara, братан, san fake o'tiribsan, san fake o'tiribsan. Mana original Balenciaga, san Gucci fake o'tiribsan, san haribsan. По факту. Yaqinroq kelsang, tashlab beraman originalni. Ko'rsat бирки, покажи бирки, покажи мне бирку. Давай, мужик, покажи бирку, покажи мне, я тебе скажу, это оригинал. Rasmlar ko'rsat. Sikvording. Бирка ko'rsatsanmi, yo'qmi? Ебанмисан, бирка ko'rsat. Sikvording запаленный Gucci, я же знаю, я в вещах. Когда ты в интернете смотрел, Разим, что Разим, такое подожди, Gucci и Burberry, я тогда уже Разим. носил эти вещи, Разим. понимаешь? Izzat jalab, Разим. o, братишка jalab, Разим. 2004 jalab, o. Ko'timdagi trusigim ham san original kiyaman. Спроси, спроси. Original kiyaman. Izzat, Izzat. Izzat, sani isming Izzatmi? Ber. Yebamisan, ismim Ber, Jahongir. ber. Jahongir, amingishli Jahongir san. Ber, давай, lokatsiyangni qaysi mahallada turasan, tasha давай. O'zing kelasanmi? Dodam boradi. Давай, tasha. Dodang nima qilaman? Buni so'rayapman man. Tasha, ko'p gapirmay, ебан, detsat jalab. San menga Nima ekan? Telegramdan yoz. Sikamanmi sen Telegramda yozib, ебан, past ебан ni yoz mana shu yerga lokatsiyangni. Ты чё, долбоёб misan sen? Bo'ldi, tushunarli. Ha, hozir taksiga o'tirib kelman, taksi pulingni ham beraman, nomering qoldirsang shunga. Tushunarli. Telegramini olgin, Telegram. Ukam hayotda nimaga erishgansan, menga aytgin. Mana, честно aytgin, nimaga erishgansan hayotingda? Палёный Guccidan tashqari. Yo'q, men senga savol berdim. Savolga savol bilan javob bermay, nimaga erishgansan? Sen. Senga savol beryapman. San nimaga Mana shu erishgansan? Adekvat va мусор ligingni mana ебало ng aytgani хуйня, mana savolga savol bilan javob beryapsan. Men senga aytayman, hayotingda shunaqa способный bola ekansan, nimaga erishgansan? Gapirchi bir. Maqsad nima buni bilishdan? Biz 100% bu aytgan, mana men eshitmayapman, реально aytgan. Keyin garshilab yashamiz. Ko'rsataman. Keyin san faqat kelgin, san faqat kelgin. Bu faqat menga qiziq bu. Jalab turizmda ishlamaydimi? Любой odam kelgin deyapti, что-то ichkariga buloq kirmoqchi Bu deyman. Гандон, turlarni olib borasanmi? Nechi pul? San aka долбоёб. Taksi puliga mikro olsin, ебан ga. Ебан Gucci, mana shunaqa спортивка Gucci kamida 2-3 ming turadi, deydi, to'g'ri jalab. Ебан mikrofoningni qara, ебан misan jalab? O original deydi, хуйня qilgan. Давай, qo'ysin ham, qo'ysin ham, mana Gucci original ekan, ko'raylik, bormi? Dokumenti qanaqadir nimadir bormi? Qo'tag'am yo'q, братан, jalab, qo'tag'am yo'q. Kerlin To'xta, Krun, to'xta, братан. Qanaqa dokument bo'ladi original kiyimda, original narsalarda dokument bo'ladi. Если bilsang. O'zimga yozib yuborsang, ko'rsatib qo'yaman. Брат, qara, вот смотри, долбоеб, слушай, слушай внимательно, слушай, слушай внимательно, смотри. Вот видишь, как у тебя полоски идут, как вот эти линии соединяются, на оригинал Гуччи это не так, поверь мне, блядь. Ты тупой долбоеб, харыб, говоришь нам то, что это оригинал Гуччи. Не может быть такого, блядь. Зайди, оригинал сайт Гуччи, Farfetch, Marfetch, где реально оригинал. Иди Мирабад Авеню в Гламур сходи, я там работал. Я знаю, сколько это стоит, и я знаю, какие люди эти вещи носят. Ты на себя посмотри, африканка, jalab, ey. Ты долбоеб, qanaqa Gucci sanga, o, ебан. Ебан misan, qanaqa Gucci original. Реально, de jalab, o. A menga eshaksa трусы jalab borib 5000 so'mga olasan, носки 1000 so'mga olasan jalab, спортивка uzog'i 15 000 so'mga olasan, lekin jalab mani Gucci bu 1,5-2 ming пиздец. Ебан misan, o'zi kallang ishlaydimi? Jalab адекватный, здравый bola bo'lgin, jalab original, просто воздух san, конкретный галимый балабол bo'lasan, de. Kelinglar ko'rsataman, kelinglar gaplashamiz. Ебан lokatsiya tashlab ber, nomerini tashlab ber, gaplashaveramiz, muammo yo'q, qo'lingda qo'ta ham kelmaydi, orqangda ham kimdir nimadir bo'lib chiqsa ham qo'ta ham qo'ldan kelmaydi. Eshitolmasam. Hop. Eshitsin o'rtog'ingiz. Ha. Baqirmasin-da, endi ko'rishadigan bo'lsa kelsin oldimga. Oldimga. Qara mana, ukajonim, qara mana. Mana bunaqa ikki taraf urushganda kimdir tarafga qarab borilmaydi. Определенный bitta joyi tanlanadi. Masalan, допустим, biza hozir Toshkentda bo'lsak, san Namanganda bo'lsak, bizni qayergadir borishimiz kerak. San tarafda emas, bizni tarafda. Qayerga boramiz? Давай Qoraqalpog'iston ketdik. To'xtab turing, siz boya rosa gapirdingiz-ku, Namangan tanishlarim ko'p. Дохуя tanishim. Ko'tman agar, дохуя tanishim. Adottin taniysanmi? Ha, taniyman. Ha, taniysan. Xo'p, bu bitta. Yana undan tashqari дохуя. Adotti. Adotti ham seni taniydimi? Taniydi adashmasam, ha. Adashmasa, yo'q, aniq. Taniydimi Adotti seni? Bo'ldi, to'xta, man hozir rasmiy shunda tushirib olay, to'xtab tur. To'xta, man hozir Man buncha yo'q, Adoti может быть taniydi. Хуй его знает, balki mani boshqa harflar bilan ozgina adashadi, но lekin tanishi mumkin. Instagramini so'rang, Блядь, Instagramini bo'lsin. To'xtab tur. Нахуй man bunga Instagram'i, to'xta. Mana shu churkani taniysanmi? Ебан, nima churka bilan? Bila. Bila. Qaytyapti o'zi. Ultrani taniysanmi? U ham taniydi. U ham taniydi. Bo'ldi, to'xta, ultraga ham tashlayman hozir. Voy.